بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين محترم لار أنا hasad ofati haqida ma'ruza qilmoqchimiz alloh taolo insonni mukarram va muazzam qilib yaratdi bu dunyoda alloh taolo imtihon uchun hammalarimizni yaxshilik yomonlik sizni bizlarga qaysi yo'l yaxshi va qaysi yo'ldan uzoq bo'lishligimizni shariat bilan o'zini buyuk kalomi qur'on bilan o'rgatdi va rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hadislari bilan sizni bizlarni hayotda allohning roziligini topib yashashga undadi bu dunyoda eng gunoh sodir bo'lishlikka eng birinchi uh, hasad evaziga katta gunoh sodir bo'lgan hobil bilan qobil ikki birodar hasad evaziga qobil birodari hobilni hasadini evaziga qatl qilganlar yani mana shuning uchun bu dunyoda hasad eng katta gunohlardan sanaladi shuning uchun hasad qilishlikdan uzoq bo'lishlikka rasululloh sollallohu alayhi vasallam sizni bizlarni undaganlar muborak hadislarida hasad fa innal hasada kama narul ravohi abu davud <yip>, hasaddan saqlaning chunki olov o'tinni yegani kabi hasad ham yaxshi amallarni yeb tugatadi deganlar bu hasad eng katta gunohlardan allohni taqsimotiga norozi bo'lishlik bu hasad evaziga allohni taqsimotiga norozi bo'lishlik hisoblanadi hasad bandalar ichida allohning taqsimotiga e'tirozdir allohning biror narsani o'z bandasiga ato etishi yoyinki bermaslik e'tiroz qilgan kishi holiga voy bo'lsin zero olloh o'z hikmati bilan xohlagan bandasiga beradi alloh taolo o'z hikmati bilan xohlamagan kishisiga e, bermaydi mana hasad bundan ham yomonroq bir turi borki u bir insonga berilgan ne'matni yo'q bo'lib o'sha ne'mat o'zida bo'lishlikni istash bu hasadni yorqin eng yomon ko'rinishlaridan hisoblanadi shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam yana bir muborak hadislarida tahasadu tadabaru vaa rasululloh sollollohu alayhi vasallam bir birlaringizga dushmanlik qilmanglar hasad qilmanglar bir birlaringizdan yuz o'girmanglar o'zaro aloqalarni uzib yubormanglar va allohning ahl inoq bandalari bo'linglar hech bir musulmon uchun birodari bilan uch kundan ortiq arazlashib yurishi halol emas dedilar qarang rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu muborak hadislarida sizi bizlarni qancha katta gunohlardan qaytaryapti avvalo sizni biz bir birimizga dushmanlik qilishligimiz eng katta gunoh sizni biz bir birimizga hasad qilishligimiz katta gunoh bir birimizdan yuz o'girishimiz katta gunoh o'zaro inoq bo'lib yashashlikka rasululloh sollallohu alayhi vasallam undayaptilar va boshqa birodarimizdan uch kundan ortiq arazlashib yurishligimiz halol emas ekanligini bu hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam sizni bizlarga uqtiryaptilar shunday bir ulug' oyda mohi ramazon oyida bir birlarimiz bilan arazlashgan bo'lsak darhol bir birlarimizni kechirishimiz kerak bu oy rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu oy shunday bir ulug' oyki avvalgi o'n kunliki ollohni rahmati yog'iladigan o'rtadagi o'n kunlik alloh taolo mag'firat qiladigan mana oxirgi o'n kunlik itqun minan niron jahannam o'tidan ozod qiladigan yağılad bir ulug' oyda turibmiz bu oyda mana shunday bir hasadlardan yiroq bo'lib bir birlarimizga arazlashgan bo'lsak kechirim so'rasak qancha ulug' savoblarga erishamiz kim bir birodaridan arazlashgan bo'lsa xafa bo'lsa mana o'sha birodaridan eng birinchi kechirim so'rasa birodar mandan o'tibdi mani kechiring desa o'sha odamga rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar sakkiz jannat eshigi ochiq o'shanda inson xohlaganidan kirsin deganlar mana bugun ko'rib turibmiz hayotda ko'p gunohlar mana shu hasad evaziga bo'lyapti kim man sandan kammi yoyinki bu bunday bo'lib ketdi va bu, bu, bu bunday e, martabaga yoyinki buncha molu dunyoga erishdi deb bir biriga hasad qilish evaziga bir birlariga choqqozish bir birlariga fitna fasod qilish mana shu gunoh hasad evaziga bo'lib turganligi ochiq oydin bugun jamiyatda ko'rib turibmiz hammalarimiz mana shunday bo'lar ekan hasad eng yomon ofat shuki hasad alloh taoloni taqsimotiga e'tiroz qilishlik bo'ladi uning g'azabiga duchor bo'ladi kim hasad qilsa allohni g'azabiga duchor bo'ladi chunki hasadgo'y o'zicha alloh taolo o'z mulkidan xohlagan bandasiga ko'proq xohlagan bandasiga kamroq berishini adolatsizlik deb baholaydi natijada o'zi o'sha ne'matlardan ham qilgan amallari amallarini savoblaridan ham mahrum bo'lib qoladi mana shunday bo'lar ekan sizni biz shunday bir tinch dorul omon zamonda dinimizni erkinligi berilgan mana shunday bir ulug' davrda yashab turibmiz mana shu vaqt ilm ma'rifat gullagan davr bu vaqtda shunday qilib bir birimizga hasad qilib yashashlikdan ko'ra bir birimizga havas qilib yashashligimiz kerak rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shunday biror insonni biror narsasi sizni bizga yaxshi ko'rinib qolsa o'shanga hasad qilmasdan uni haqqiga duo qilishligimizni sizni bizlarga uqtirganlar mana biror insonni biror narsasi yaxshi mansabi bo'lar yoinki yaxshi farzandi bo'lar mana o'shanga havasimiz ketsa fina va fika deyishimiz kerak alloh taolo sani shunday molu dunyongga baraka bersin va bizga ham o'shandayidan nasib qilsin desak unga hasad qilmagan uni haqqiga yaxshi duo qilgan bo'lamiz ya'ninki rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday bir yaxshi narsaga sizni bizni havasimiz kelsa alloh deb qo'yishligimizni o'rgatganlar shuning uchun shunday bir e, zamonda tinchlik mana shunday bir dinimizni gullagan zamonida yashash sizni bizni davrimiz sizni bizni shunday bir zamonda yashashligimizni alloh nasib qilibdi har birimiz ilm ma'rifat bilan shug'ullanib bir birimizga hasad qilish bir birimizga adovat qilish bir birimizga dushmanlik qilib yashashlikdan ko'ra unday insonlarga havas qilib ularni ilmi ma'rifati bilan biz ham shug'ullanib ularga yaxshilik bilan o'rnak bo'lishlikka harakat qilishimiz kerak mana o'shanda hayotimiz <laughs> go'zal hasadchi inson hech qachon yaxshilik bilan yashamas ekan hasad jasadni bir <laughs> katta kasalligi hasadchi inson har <laughs> doim siqilib yashar ekan qarang hasadni evaziga shunday bir siqilib yashaydi ko'radi buni berilgan narsalarni o manda yo'q unda yo'q deb siqilib yashaydi shuning uchun hasad qilmaylik havas qilib yashaylik mana o'shanda katta katta yutuqlarga inshaalloh hammalarimiz erishamiz mana shunday yutuqlarga erishishda ta alloh taolo hammalarimizga kuch g'ayrat bersin farzandlarimizni faqat ilm ma'rifat bilan shug'ullantirib mana shunday katta katta gunohlardan asrash har bir ota onani burchi ekanligini bilishimiz shart va lozim mana shunday amallarda hammalarimiz bir birlarimizga o'rnak bo'laylik وآخر الدعوان الحمد لله رب العالمين